Qachon bandalingni bajo keltirmoqchisan? Chorshanba kuni. Shu chorshanbadami yo keyingisidami? Unisini kim biladi deysan. Lekin chorshanba kuni o'lishim aniq. Chunki bu kun murodbaxsh kun. Yo'q. Chorshanba kuni erta tongda. Yo'q, to'pdan keyin. Keyin yuvishadi. Sen yuvasan, Timofeev. Faqat mana shu quduqni suvida. Juda muzday-yu. Sen uchun muzday, men uchun ayni tobida bo'ladi. Ertasiga ham uyda yotaman. Juma kuni tantana bilan ko'masizlar. Shanba, yakshanba to'y kunlaringcha miriqib ichasizlar, meni eslaysizlar to dushanbagacha. Uning uchun 200 so'mcha tashlab ketaman. Bekor gap. Nega ishonmaysan? Ishonmayman shunaqa bo'lishiga. Sen o'limdan qo'rqasan. Qo'rqishing ham shart. Qani menga aytchi. Qo'rqmay netmay o'limni yuziga tik qarash uchun nimani qoyil qilib qo'yibsan? Hayotingda nima ko'rgansan o'zi? Nima? 80 yildirki o'sha o'limga shimildiroq ko'rsatib kelaman. Agar yiliga bittadan shimildiroq ko'rsatgan bo'lsam ham 80 ta bo'ladi. Kuniga bo'lsa-chi, o sanog'i yo'q.